Diyetolog esa albatta hozirgi ayollarimizda, erkaklarimizda ozish, semirish, sog'lom bo'lish va ichaklarda, organizmlarda turli xil muammolarni hal qilishga yordam beradigan mutaxassis. Xo'p, men 5 kilo oshishim kerak. Shuning uchun ham shu studiyada o'tirasiz. To'g'ri. Xo'p, nimadan boshlashimiz kerak? Masalan, siz ovqatlandingizmi 7-da? 10-11'da uxlasangiz bo'ladi. 8'da ovqatlandingizmi? 11-12'da uxlasangiz bo'ladi. Uyqu rejimingiz qanaqa bo'lsa, ovqatlanish rejimini ham shunga to'g'rilasa bo'ladi. Razmerimdagi kiyimlar menga yoqmaydi-da. Keyin ozishga harakat qilishim kerak deb uyda mustaqil parhez qilganman, bilasizmi? YouTube'dan ko'rib, hattoki iste'mol sodasi bor. O'shani ichsa ozarkan, o'shanga cho'milsa ozarkan degan juda ko'p tavsiyalarni ko'rganman-da. Qip ko'rganman. Organizm tajriba qiyonchasi bo'lar ekan-da. Keyin ozishni o'rniga undan battarroq semirishga moyillik paydo bo'lganman-da. Hujjatlarimni olib O'zbekistonga qaytdik va karantin boshlandi. Endi hamma oziq-ovqat zaxira qilayotganda men yog'larni yo'qotishga harakat qildim. Karantinda mustaqil 17 kg vazndan xalos bo'ldim. Hamma semirsa, siz ozdingiz karantinda. Juda qisqa muddatda bu kilogramni 50 kilo deyarli ozgansiz o'shanda karantin. Firma mahsulotlarini o'tkazish, sizni sog'lom bo'lishingizga qaysidir firmaning mahsulotini olishga undash dietologlarning kasbi bo'lib qoldi va insonlarda dietolog deganda har qaysi mahsulot sotadi. Kun davomida bir xil mahsulot iste'mol qilaman yoki hech narsa yemayman, faqat suv ichaman. Lekin 1 kilogram ham ozmadim deyishadi. Kimsiz, Dilafroz? Xushvaqt bo'ling. Dietolog bilan nutritsiolog farqi nimada? Aslida bu ikki soha bir-biriga juda ham yaqin. Sharipov va Dilafroz Asliddinovna, sog'lom turmush targ'ibotchisi, dietolog, nutritsiolog. Dilafroz 1996-yilning 8-iyunida Buxoro shahrining Vobkent tumani Robotashay qishlog'ida ziyolilar oilasida tug'ilgan. Otasi madaniyat sohasida, onasi esa hamshira bo'lib ishlaydi. Oiladagi ikki farzandning kenjasi bo'lib bitta akasi bor. Maktabdan keyin informatika yo'nalishidagi o'rta maxsus kasb-hunar kollejini bitirgan. So'ngra Wellness Consulting akademiyasida tahsil olgan. Semirishga moyilligi tufayli vazni 113 kg bo'lgan. Kelinlik davrida esa vazni 75 kg tushdi. Oxirgi 1 yilda 23 kg ozgan. Hozirda Qarshi shahridagi Nafis Qomat akademiyasi asoschisi sanaladi. 2016-yilda turmushga chiqqan. Oilali, ikki farzandi bor. Dietolog aynan ozish, semirish va sog'lom bo'lishga yordam beradi. Nutritsiolog ham sog'lom bo'lishga yordam beradi va nutritsiologning vazifasi ko'pincha ovqat bilan, ya'ni preventiv meditsina bilan davolash. Masalan, hozirgi oziq-ovqatlar, bilasiz, sun'iy qo'shimchalarga juda ham boy hisoblanadi. Mana shularni tabiiysini, sun'iysidan ajratish, turli xil kasalliklarga ovqat bilan birgalikda sog'lom ovqatlanib davo topishga yordam beradigan soha mutaxassisi hisoblanadi. Lekin alohida o'zimni rejalarim bor, aynan bolalar ratsionini to'g'irlash, bolalarda vitaminlar yetishmasligidan uni qaysi ovqatlar bilan qabul qilish, mana shularni aniq tuzib yordam berishga harakat qilaman hozirgi paytda. Dietolog esa albatta hozirgi ayollarimizda, erkaklarimizda ozish, semirish, sog'lom bo'lish va ichaklarda, organizmlarda turli xil muammolarni hal qilishga yordam beradigan mutaxassis. Ayollar bilan ishlayotganim uchun asosan sohamda ayollar 99% ni tashkil etishadi. Hozirgi kunda eng global milliardlab odamlarning muammosi desam ham bo'ladi, semirish muammosi. Mana shunga yordam beradigan mutaxassis dietolog deb ataladi. O'zbekistonda bu soha unchalik rivojlanmagan desam ham bo'ladi. Sababi dietologlar yo'q emas, juda ham ko'p, lekin ko'p dietologlarimiz mahsulotlar sotuvi bilan shug'ullanishyapti, o'zini sohasi buyoqda qolib. Chunki firma mahsulotlarini o'tkazish, sizni sog'lom bo'lishingizga qaysidir firmaning mahsulotini olishga undash dietologlarning kasbi bo'lib qoldi va insonlarda dietolog deganda ha, qaysidir mahsulot sotadi-da. Masalan. Endi hozir bu efirimizda qaysidir kompaniya mahsulotlar nomini olishni. Yo'q, u nima? U tabletkami? Nima ko'rinishda bo'ladi? Koktel, dori, kofe, choylar hozir juda bu xijolat o'shalarni tavsiya qilishadi? Qilishadi. Hattoki davlat telekanallarida bu narsani reklama huquqi asosida deyishadi-ku, olib chiqishyapti. Dietologlarimiz turli xil tabletkalarni yana halol sertifikatiga ega degan vajni ham keltirishadi.
to'g'ri mahsulot halol bo'lishi mumkin, lekin bu degani organizmga zarar beradi, bermaydi degani emas-ku. Ozish jarayonida dori kokteyllarini qo'shadigan dietologga ko'p bo'lgani uchun insonlarning dietologga bo'lgan ishonchi pasayib ketdi. Masalan, qandli diabet bilan yoki ortiqcha vazn bilan qaysidir muammo bilan doktorga borsangiz, parhez qilishingiz kerak deyishadi. Hamma doktor hozir parhez deyishadi, chunki Ibn Sino ham bilasizmi, barcha kasalliklarning davosi bu parhez degan. Parhez qiling deb shifokorlar aytishadi, lekin yaxshi dietolog bilan ishlang, mutaxassis bilan birgalikda parhez qiling deyishadi, demaydi. Bunaqa shifokorlar juda kam. Dietologiya kasbini O'zbekistonda yanada rivojlantirish kerak. Lekin men ginekologim, men o'sha Semirovma yaxshigina vazn yig'dim deb aytganimda, menga dietolog maslahat berdilar. Shuning uchun sizni qidirib topdim desam ham bo'ladi. Ha, o'zini sohasini mutaxassisi hamma narsa topshirdi-da, gormonlar tekshirdi, hammasini tekshirdi. Yo'q, senda hammasi joyida, faqat dietolog bilan ishlashing kerak. Ha, mana lekin shifokorlar mustaqil o'zingizga tashlab berishadi. Parhez qiling, nonni kamaytiring. Kuniga 2 litr ichida suv iching deyishadi bo'ldi. Lekin mutaxassis bilan ishlang deydigan shifokorlar kam. Suv har doim ham bir xil insonga ta'sir qiladi, aytganingizdek 3 litr suv tavsiya qilishadi. Yo'q, 3 litr endi bu kilogram bor. Masalan, siz hozir 60-55 kilogramsiz. Lekin ayollar bor 90-100 kilogram. Hamma ham bir xil suv ichmaydi, tanam vazniga qarab bu narsa taqsimlanadi. Xo'p, men 5 kilo oshishim kerak. Shuning uchun ham shu studiyada o'tiribsiz. To'g'ri. Xo'p, nimadan boshlashimiz kerak? Inson avvalo o'zini tayyorlashdan boshlashi kerak. Masalan, tanam vazningizni avvalo boricha qabul qiling. Bu narsani ayollarimiz aytishmaydi, o'zimga yoqmay ketyapman, razmerim topilmayapti, ozmasam bo'lmaydi deb qattiq parhezga murojaat qilishadi. Agar siz ozmoqchi bo'lsangiz, yaxshi mutaxassis bilan ish boshladingizmi? O'zingizni shu narsaga tayyorlang. Chunki har qanday ozish organizmga stress beradi. Stressga tushadi. Chunki inson organizmi xuddi biz karantinda o'tirib, zaxira qilganimizda oziq-ovqatlarni, yog'ni ham zaxira qiladi. Bu yog'larni inson organizmi osonlikcha bermaydi va u bilan kelishib olsangiz, yog'ni oson so'rab olasiz. Kun davomida uni xohlagan energiyasini bering. Ozishni boshlagan, masalan, siz to'g'ri mutaxassis bilan ishlashni bildingiz, lekin hamma ayollar bu narsani bilmaydi. O'zicha mustaqil parhez qilish xohlaydi. Shunaqa ayollarni eshitdim, turli xil ozish yo'llarini YouTube ijtimoiy tarmog'idan ko'rib, kun davomida bir xil mahsulotni iste'mol qilaman yoki hech narsa yemayman, faqat suv ichaman, lekin 1 kilogram ham ozmadim deyishadi. Tana kun davomida ishlaydi va biz kaloriyalar berishimiz kerak. Bu kaloriyani vaqtida bersangiz, u sizga ortiqcha kaloriyani beradi. Shu u bilan kelishib olish kerak avvalo. 6 dan keyin ovqat yeyish kerak emas degan bir fikrga qanaqa qaraysiz? Bu fikr juda katta xato. Masalan, bu uxlash rejimiga bog'liq. Sizning kun tartibingiz, har bitta ayolning kundalik tartibi bor. Masalan, kimdir ertalab 4 da uyg'onadi, kimdir 7 da uyg'onadi. Xuddi shunday uyqu tartibi ham har kimda har xil. Men masalan 11, 12, 1 bo'lib ketadi uxlagunimgacha. Siz balki bundan vaqtliroq uxlaysiz. 11 deylik. Ha, 11. Demak, siz uzog'i 7-8gacha ovqatlanishingiz kerak. Lekin ovqatda 6dan keyin ovqatlanish kerak emas degan gap xato. Uxlashdan 3 soat oldin ovqat. Masalan, siz ovqatlandingizmi 7da? 10-11da uxlasangiz bo'ladi. 8da ovqatlandingizmi 11-12da uxlasangiz bo'ladi. Uyqu rejimingiz qanaqa bo'lsa, ovqatlanish rejimini ham shunga to'g'rilasa bo'ladi. A, siz o'zingizcha bu sohaga nima sabab bo'ldi, kirib keldingiz? O'qimagansiz bu sohada, to'g'rimi? Yo, aynan O'zbekistonda oliy ma'lumotli emasman. O'zim ham hozir dietolog tayyorlayman. Shogirdlarim so'rashadi. Bu yangi sohada O'zbekiston uchun. Ha, O'zbekiston uchun reklamadagi dorilarni tavsiya qilayotgani uchun odamlarda dietologiya sohasida ishonch yo'q. Men o'zim semizlikdan aziyat chekkanman. Juda ham yoshligimdan o'zi to'lacha qiz bo'lganman. Va farzandsizlik sababli, bilasiz, homiladorlikka tayyorlash jarayonida koldorlar, gormondorlarni ichasiz va stressga tushasiz. Ya'ni albatta qachon farzandli bo'lar ekanman degan o'ylovlar bo'lganda, keyin o'sha kilogrammim 100ga qarab ketayotgan bo'lgan va birdan homilador bo'lib qoldim. Va bu kutilgan bo'lgani uchun menda parhez qilish tugul, yaxshi vitamin kerak ekan bolaga degan cheklov bo'lmasdan ovqatlanganman. Har bir mana tumanlarda desak, masalan Buxoro viloyatida umuman boshqacha taomlar.
yoki Toshkent shahrida bunaqa. Mana shu oilaviy muhit ham menga juda ham ko'p kaloriyali ovqatlar yeyishim to'g'ri. Siz Buxorodan qarshi kelin bo'lib chiqgansiz. Xuddi shunday. Go'sht bor joyga chiqgansiz. Xuddi shunday desam bo'ladi. Yuqori kaloriya, go'shtsiz ovqat tugul, go'sht yemaydigan kunda o'zi yo'q. Va bu ortiqcha kaloriyalar o'suvchan organizm, yangi turmushga chiqqan organizm uchun yoqib tushgan va zaxira qilishga harakat qilib, men roddomdan 113 kg vazn bilan chiqqanman. Endi tasavvur degani. Shunda tasavvur qiling, turmush o'rtog'im 68 kg-lar, men 113 kg-man. Oldilarda yurishdigul, oynaga qarashga o'zimda shunaqa adas nazaro yurmanda. So'ramay, opa deyishgan vajolat bo'ladilar. Oynaga qaragan paytimda kelligimdagi kiyimlar tugur bozordagi menga yoqadigan kiyim menga to'g'ri kelmaydi. Razmerimdagi kiyimlar menga yoqmaydi de. Keyin ozishga harakat qilishim kerak deb uyda mustaqil parhez qilganman, bilasizmi? YouTube'dan ko'rib, hattoki iste'mol sodasi bor. O'shani ichsa ozar ekan, o'shanga cho'milsa ozar ekan degan juda ko'p tavsiyalarni ko'rganman de, qilib ko'rganman. Organizm tajriba quyonchasi bo'lar ekan de. Keyin ozishni o'rniga undan battarroq semirishga moyillik paydo bo'lganmanda. Bir necha oylardan keyin narkoz orqali dunyoga keltirganman ku farzandimni va bosh og'rig'i menda paydo bo'lgan. Butun O'zbekistonni kezib chiqdim, bunga davo topish uchun nimagadir davo topa olmadim. Shunaqa og'riq qoldiruvchi dorilarga mukkasdan ketganman. Bu narsani aytishga juda o'zimda kuch topaman. Hozir o'sha paytdagi holatim, men butun umr shu kasallik bilan ketaman deb o'ylaganman. Chunki bosh og'rig'i yomon bo'lar ekan. O'sha paytda o'sha kasallik xuruj muntazam emas, qaysidir soatlarda xuruj qilardi. Migren emas bu. Yo'q. Men aynan bizda migren deb tashxis qo'yildi, lekin bu narsaga onam ishonmadilar. Migren bo'lishi mumkin emas. Chunki bu birinchi genga tortadi-da, migren masalan otangizda bo'lsa, sizga bu o'tish ehtimoli juda katta, lekin migrenga tushish uchun qattiq stress kerak yoki kuchli shamollash kerak. Unga tushadigan sabab menda yo'q bo'lgan. Moskva shahriga davolanishga borganman. O'sha aynan bosh og'riq bilan ozish uchun emas. Yo'q, bosh og'riq bilan davolanishga harakat qilish uchun borganmiz va o'sha paytda bilasizmi, bir haftada kasalligimga davo topdim. Nima ekan? Atmosferani bizaga beradigan bosim va ma'lum bir muddat magnit bo'roni deyshadi. O'sha bosim meni boshimga ta'sir qilib, qop ketgan. Menda azaliy davleniya ham past yuradi, qon bosimi. O'sha bosim qop ketgan va men Moskvaga bordim. Bir hafta, 10 kunda o'zi kasalligimdan ancha-muncha qutuldim, yodimdan chiqdi. Lekin men davolanadigan joyni oldida, klinika oldida dietologiya maktabi har doim o'ziga tortardi. O'sha maktabga kirib o'qigim emas, ozgim keldi. Keyin xo'jayinimdan iltimos qilganman, bilasizmi, turmush o'rtog'im hech qachon menga yo'q demaganlar. Hech qachon ozishimga bo'ladimi yoki masalan semirishimga bo'ladimi? Endi 113 kg bexijolat olgan bo'lsangiz, semirishingizga hech qanaqa taqiq qilib bo'lmagan. Taqiq. Sen semirvossan, yoqmayapsan demaganlar-da. Keyin o'qiyman deganimda, mayli, lekin shu narsaga o'zing ishonasanmi? O'zing shuncha bo'lib yotibsan-ku deganlar-da. Keyin hammayla ozarmanda deganman. O'qish davomiyligida men o'zim mustaqil ozishni boshladim, lekin juda qiynaldim. Bilasizmi? U muhit bilan o'zbekning oshxonasini muhiti yer osmoncha farq qiladi. Ovqatlari ayniqsa ozishni boshlaganda, o'qishni boshlaganda siz albatta kaloriyani hisoblashingiz kerak. Siz necha kilogrammsiz? Shuncha kaloriyada ovqat yeyishingiz kerak. Bitta somsangizni o'zi 600-700 kaloriyada. Bir kunda bitta somsa yesangiz, bir kunlik kaloriyangizning yarmini yegansiz. Endi tasavvur qiling, faqat somsa bilan cheklanmaydi-yu. Endi unaqa somsalardagi qancha bor? Hali nonushta bor, hali o'zingiz bor. Bir obedda bitta somsa yesangiz bo'ldi, kunni boshqa qismida boshqa ovqat yemaslik kerak. U narsaga men juda cheklov ko'p bo'lgani uchun qiynalganman. Lekin o'qishni bitirib, hujjatlarimni olib, O'zbekistonga qaytdik. Va karantin boshlandi. Endi hamma oziq-ovqat zaxira qilayotganda, men yog'larni yo'qotishga harakat qildim.
Karantinda mustaqil 17 kilogram vazndan xalos bo'ldim. Hammasi emasmi? Siz ozdingiz karantinda. Juda qisqa muddatda bu kilogramni 50 kilo deyarli ozgansiz o'shanda karantinda. Yo'q, bu umumiy hisobda shunday. O'shada umumiy hisobda ekan. Ha, hozir karantindan buyog'i desak bo'ladi, lekin oxirgi 1 yillikda 23 kilogram. Men bilan birgalikda ozishni boshlagan meni tanishim 72 kilogram vaznini yo'qotdilar. O'zi nechi kilo bo'lgan? 72 tashlagan. 147 kilogram. Hozir o'sha 3 yil 4 yil bo'lib qoldi-ku. Bu bitta insondan vaznidan ko'p vazn degani. Albatta, ikkita butun inson degani. Xuddi shunday, bu narsa rivojlanishiga sabab menda aynan outdoor, ya'ni dugonalarim fitness klubda faoliyat yuritayotgan paytda karantinda hamma narsa onlayn bo'ldi. Bir-birimizni faqat Telegram yoki Instagram orqali gaplashardik. O'sha paytda Telegramda yopiq guruhni ochib bugun men bu ovqatni qilasan, bugun bu ovqatni qilasan deb buyruq bera boshladim. Va bu o'z-o'zidan ona boshi bo'ldingiz. Xuddi shunday, bu o'z-o'zidan kurator sifatida, endi ularga boshliq sifatida insonlarni aynan o'ziga jalb qilish, aynan insonlarni sog'lom bo'lishga undash, ishontirish, xuddi shunday qobiliyat rivojlana boshladi. Lekin ayollar bitta narsadan shikoyat qilishardi. Men bugun bu ovqatni qila olmayman. Men masalan alohida ovqat qilishga mana sharoitim ham yetmaydi. Men farzandlarim bu ovqat yeb turganda men o'zim uchun qanday alohida qozonda ovqat qilaman deyshardi. Bu xunuk ham ko'rinadi. Bildimki, ozishning yo'lini sal o'zgartirish kerak. Olgan bilimlarimga yangi bilim qo'shishga harakat qildim. Chunki mutaxassis, masalan, o'qishni bitirib sirasi o'z sohangizda mutaxassis bo'la olmasgansiz-da. Yillar o'tar ekan izlanib qaysi ovqatni qaysi payt yesa insonga qanchalik ta'sir qiladi, qanchalik semirtirishga sababchi bo'ladi. Mana bularni ishlab chiqib, ozish dasturini tuzdim. Bu ozish dasturi umumiy 1 yildan ham oshiq davom etdi o'zim ustimda ishlash uchun. Lekin bu sohaga aynan Telegram yopiq guruhpasi ochgan paytimda bu soha o'z-o'zidan kengaydi. Masalan, boshqalarning ozishini ko'rgan ayollar, "Sen qanday qilib ozasan?" deb ikkinchi ayolga murojaat qilishadi, bilasizmi? Masalan, siz ozsangiz, qanday qilib ozding? Albatta, tavsiya qilaman. Xuddi shunday, bu soha kengaydi. Men outdoor ham juda ham 200 mingdan ko'p. Siz bitta dona guruhimni bilasiz, lekin bu guruhda menda hozirgi kunda 5ta umumiy hisobda kuzatuvchilarim 350 mingdan ortiq. Aynan Nafis Xomat guruhi brand guruh darajasiga chiqardim. Chunki avval boshida bu nom umuman boshqa edi. Shunchaki to'g'ri ovqatlanamiz, ozamiz, yoki semiramiz. Mana shunday edi. Lekin men bildimki, bu narsa O'zbekiston ayollariga juda kerakli narsa. Har qanday ayol sog'lom bo'lish xohlaydi. Har qanday ayol tug'ruqdan keyin 90-80% vazn oladi. Mana shularga yordam berish uchun bu guruhni brend darajasiga chiqarib, hozirgi kunda rivojlantirib kelyapman. Umumiy hisobda 350 mingdan ortiq kuzatuvchimiz. Lekin bilasizmi, bu xuddi o'rgimchak to'riga o'xshaydi. Bir kishi natija ko'rdimi, uni orqasidan 10 kishi albatta murojaat qiladi. Bir kishi 15-20 kilo sog'lom ozsa, 10 kishi, 15 kishi mana shu sizda ozganmi? Mana shu siz bilan ishlab ozganmi? Deb murojaat qilishadi. Sizdan bir rozi bo'lmagan, sizni bir ishingizdan bir natija ko'rmagan insonlar ham bo'lganmi? Bor, juda ko'p. Chunki men berayotgan yo'nalish, hamma maslahatlar hammaga birday. Lekin insonning irodasiga bog'liq. Qarang, hammaga bir xil maslahat berasiz, lekin hammaning organizmi bir xil emas-ku? Ha, to'g'ri. Agar men dori yoki kokteyl sotganimda bu har kimga har xil ta'sir qilardi. Masalan, siz ozmoqchi bo'lsangiz, gazetchilikni ratsioningizdan kamaytiring, nonni kamaytiring. Bu umumiy tavsiya. Men umumiy tavsiya beraman, men ovqat retsepti bermayman. Men faqat maslahat beraman. I psixologetski ozishni ham, ya'ni insonni ham ruhiy, ham jismoniy tomonlama ozishga yordam beraman. Aniq bitta menyu yo'q menda. Mana ko'pchilik aytadi, menyu berasizmi, ovqat retsept berasizmi, bugun bu ovqatni qilasan deysizmi deyishadi. Yo'q, yo'q. Aniq bitta retsept yo'q. Ovqat retseptlari men, masalan, oshpaz emasman, yoki men soham umuman oshxona bilan bog'liq bo'lsa ham, har kimning sharoiti har xil. Ozmagan ayollar bo'ladi, ish bor joyda albatta kamchilik har doim bo'ladi. Bu ayollar irodaga ko'p bog'lashadi. Masalan, nafsni
tiyish har kimda har xil. Sizdagi ayollar, mana men YouTube ijtimoiy tarmog'iga siz detolga savol yo'llang deysiz. Juda ko'p kommentariyalarni o'qib chiqdim. 80% da nafsini qanday tiysak bo'ladi? Yo'lini ayting. Mana asosan tushlikdan o'tib, kechki paytga yaqin ishtaham ochiladi deb ayollar murojaat qilishadi. Bu tartibsiz ovqatlanishning eng cho'qqisi yaxshi qilinmagan nonushtaning asorati bo'ladi. Ayollar nonushtada kayfiyatim yo'q deyishadi-da, hech narsa yeyishmaydi. Lekin kunning ikkinchi qismida biz kun davomida ishlagan organizmga energiyani bermaganimiz uchun u baribir kerakli energiyani so'raydi. Shuning uchun ayollar to'g'ri ovqatlanishni bilishmasa, to'yimli nonushta qilish kerak. Agar siz ertalab yaxshi ovqatlansangiz, kun davomida boshqa ovqatlarga ehtiyoj bo'lmaydi. Ozolmaydigan ayollarda ikki xil ochlik turi bor-da, haqiqiy ochlik bilan emotsional ochlik. Emotsional ochlik bu ko'zimizdan ko'pincha. Chunki ko'z to'ymaydi. Xuddi shunday, mana kafe yoki restoranga kirsangiz, juda ko'p ovqatlarga buyurtma berib, hammasini yeyolmay qolasiz. Va uyga olib ketishga harakat qilasiz. Ko'pincha shunaqa bo'ladi-ku. Bu ko'zimiz to'ymasligidan, bu haqiqiy ochlik emas. Bizning oshqozonimiz o'zi aslida juda kam ovqatlarga to'yadi, lekin bizning ko'zimiz shu ovqatlarni chamalay olmaydi. Men yopiq guruhimda yoki men bilan ishlayotgan ayollarga o'zini me'yorini bilishni o'rgataman. Masalan, 100 kg ayol bilan 60 kg ayolning oshqozon razmerlari har xil. Shunaqa. Va ular har xil ovqatga to'yadi. Hammaga bir xil tavsiya berasiz-ku, devasiz-ku. Men ayollarga umumiy o'zingizni me'yoringizni o'zingiz belgilang. Shunday belgilangki, juda ham to'q ovqatlanmang, juda ham kep ham ketmasin, oshib ketmasin degan tavsiya beraman. Bu faqat tavsiya emas. Agar tavsiya bo'lganda bir kunda yoki ikki kunda mendan zerikishardi. Axir men bilan yillar davomida ishlayotgan 60-50 kg vazn yo'qotgan ayollar bor. Buni orasida men berayotgan insonni ruhiy ham jismoniy ozishga tayyorlash darslari bor. Siz ozmoqchi bo'lsangiz, avvalo o'zingiz uchun ozishingiz kerak. Chunki masalan siz o'zingiz uchun umuman nima deb o'ylaysiz? Lafroz ayollarimiz kim uchun ozmoqchi bo'ladi? O'zi uchunmi yoki turmush o'rtog'i yoki o'sha bir sevgan insoni uchunmi? Men biladigan ayollar atrofdagilari uchun ko'psa, juda ko'p. Masalan, menda kompleks faqat o'zim bilan-da, efirda yoqmay qolishi mumkin, yoki boshqa narsa, yoki zinadan tushib chiqish boshqacharoq bo'ladi. Deb shuncha 5 kilo bilanmi, 5 kilo ozishim kerak, o'shanda yaxshi bo'laman deyman. Ozishni boshlayotgan ayollar avvalo o'zi uchun ozish kerakligini bilishmaydi. Bu sizni o'zingizga bo'lgan ishonchingizning yuqoriligidan. Masalan, men ozishni harakat boshida boshlaganimda bu sohaga endi qadam qo'yganda turmush o'rtog'imcha ozishim kerak. Oldalarda juda katta ko'rinmanda, kiyimlarim yarashmayapti yoki magazinga kirganingizda o'sha kiyimlar razmeri yo'qligidan borimcha qabul qila olmaganman. O'zimga qarashga to'g'risi hozir qanday bilmayman, lekin men yoshlikdan o'zimni juda qoracha qiz tasavvur qilganman-da, o'zimga doim samotsenkam past bo'lgan. Bu narsa insonda aslida xato. Bu yana ham semirsizlik sababchi bo'ladi. Odam o'zidan nolisa. O'zi uchun avvalo bo'yansak ham, kiyim kiysak ham zinaning birinchi darajamizga o'zimizni, keyin atrofdagilarni qo'ya olishimiz kerak. Ko'pchilik buni manmanlikda, kibrda deb o'ylaydi. Yo'q. Agar siz o'zingizga mehr berishni boshlasangiz, o'zingizga e'tiborli bo'lishni boshlasangiz, atrofdagilaringiz xuddi shu ko'zda sizni ko'radi. Mehr kutishdan oldin avvalo o'sha narsani o'zingizga bera olishingiz kerak. Umuman bu sohada faoliyat yuritish uchun oliy ma'lumotli bo'lish shartmi? Men uchun shart emas. Hozir dietologiya kurslari juda ham ko'p. Ayniqsa rivojlanib ketdi onlayn bo'l. Hozir onlayn ko'p hamma narsa. Mana Moskva shahrida bor, Ukraina shahrida bor. Bu kurslar juda ko'p. Xuddi shu kurslarda o'qib yoki hozir o'zim ham mustaqil dietolog konsultant tayyorlayapman. Shu kurslarda o'qib bemalol dietologiya sohasining sirlarini o'rganish mumkin. Ayollar bahona qilishadi, shoir opa. Noto'g'ri ovqatlanishni hech kim aytmaydi. Bilasizmi? Tug'dim semirdim. Masalan, aytishadi yoki qaysidir covidlarda mana karantindan keyin semirdim. Ular sababchi faqat qo'shimcha. Lekin eng cho'qqisiga albatta noto'g'ri ovqatlanish. Atrofingizga mana o'zimiz qaraymiz,
Nima ko'p dori aptekaga manas. Mana bitta tabletkan ichdim, menga miya faoliyatimga juda ham salbiy ta'sir qildi. Mani yuragim o'ynatvordi bu narsa. Ozdiruvchi dori. 10 kunda adashmasam to'xtatdim. Umuman hozir biror tabletka maslahat so'rasa ham yo'q deyman, o'zimga ham ravo ko'rmayman bu narsani. Shoira bilasizmi, ozishni bahosi unchalik arzon emas. Agar ozish shunchalik arzon yoki shu tabletka bilan ish bitganda odamlar millionlab pulga operatsiya qildirishmas. Uni badali demoqchisiz-da? Ha, badali. Endi aytmoqchiman-da, hozir mana 100% yog'ni chiqarib tashlaydi. Aynan problemini muammoli joyi asosan ayollarda qorin sohasi-ku. Bel qorin. Qorin, bu kisa sohalari. Aynan shu joyizdan ketkizadi. Bu aqlli tabletka deb reklama qilishadi. Lekin bular hammasi bo'rttirilgan reklama va biznes. Detolklarni insonlarga bo'lgan ishonchi xuddi shuning uchun kamayib ketgan. Ko'p detolk va doriga o'tib qolishdi. Faqat nima qilsa ham biznesiga o'tdi deganida bu. Xuddi shunday. Nima qilsa bugun bu shu mahsulotni sotsa bo'ldi. U inson ozadimi, yo'qmi? Detolklarga umuman aloqasi bo'lmay qoldi. A bu ozmadi degani o'z aytganingizda u boshqa klient chaqirmadi degani-ku. Yo'q, reklamani juda ko'p narsa hal qilar ekan. Hozir bor-ku, chet el ayollari mustaqil umuman boshqa masalan oshqozon beradi, to'g'ri ovqatlanish bilan ozvotdi, shunda rasmini olishadi-da, doridan ozdi. Yo'q, internet tarmog'i bu narsani nima qildi? Men bitta jurnalist tanishim bor edi, bu narsa haqida men o'zimni blogimda ham, Instagram blogimda ham aytib o'tganman. Xuddi sizday dori ichishga harakat qilib, bir hafta ichgan va yurak urishi tezlashib ketadi. Tezlashib ketgan va dorini to'xtatib, olgan mahsulotini sotgan konsultantga murojaat qilsa, uni hamma ijtimoiy tarmoqlardan blok qilib qo'ygan. Xo'p, bunaqa ayollar kam emas. Men biladigan ayollarni 90% dori kokteyllardan charchab, ikkita qo'lini ko'taradigan ayollar. O'sha ular bilishgan. Bu ish qilib bo'ldi-da, xullas. Ha, bo'ldi. Endi dietolog kerakligini bildik. Endi dietolog kerak, sog'lom ozishga yetmayapti deyshadi. Lekin hozir bizni kuzatayotgan, ozishga qadam qo'ymayotgan, hali qo'yishga ikkilanayotgan ayollar ko'p. Avvalo hech qanaqa mahsulot ozdiradi deb tasdiqini topmagan. U xohlagan mahsulotingiz reklama bo'lishi mumkin. Dunyo bo'yicha bunaqa mahsulot yo'q. Ozdiradi, 5 kilo, 10 kilo nari borsa, lekin qayta semirish holati paydo bo'ladi. Chunki organizm chetdan yot mahsulot olib kirdi. Bular yuqori kaloriyali oqsil saqlaydi o'zida yuqori darajada va kerakli oqsilni siz tabiiy emas, sun'iy oldingiz. To'xtatganingizdan keyin 2-3 barobar yana semirasiz. Chunki oqsil siz ichayotgan mahaldagina kirib keldi. O'sha jarayonni yaxshi ozadi. Kokteyllarga bu aynan qaysi kompaniya ekanligini bizni kuzatuvchilarimiz juda ko'p bilishadi. Chunki bu hozir O'zbekistonda ofislari ham ochilib ketdi. Ularni boshqa mahsulotlari zo'r bo'lishi mumkin, lekin ozdiradigan mahsulotlari organizmga juda katta zarar beryapti. Ozib oldingiz. Keyinchi bu tirikchilik manbaga aylandimi? Pul uchun boshladingizmi bu biznesni? Yo'q, pul uchun emas. Avval aytdim-ku, mana bu sohaga kirishdan oldin qurimda chiroyli kasbim bo'lgan. Yoshlikdan o'zimni boshqa sohada nima kasb? Dizayner edim. O'zimni ham tikuvchilik sexim bo'lgan, ham bemalol eskizlar tikib, mana o'z aslida yoshligimdan taniydiganlar juda kaotik dizayner tikuvchi bo'ladi deyishgan. Hozirda o'sha tikayotgan kiyimlarim. Qarshi ham qoroni zo'r dizaynerlardansiz. Ha, aynan sarpolar tikish bo'yicha bo'lgan. Turmushga chiqqanimda ham xuddi shu kasb bilan kelganman turmush o'rtog'imni oilalariga va hamma atrofdagilar bemalol bu kasbimdan foydalanishgan. Bilasizmi, bu men nima uchun bu soha rivojlanib ketdi? Talab bor joyda inson o'zini chartlashga harakat qilar ekan. Dietologiya shunday sohaki, ochilgan sari ochiladi. Ya'ni bugun bu bilim, ertaga yana yangi bilim. Bugun bu kasallik, ertaga bundan ham boshqa kasallik bo'lishi mumkin. Yoki bugun boshqa xarakterli ayol, ertaga umuman boshqa. Mana shu soha o'zim yo'q demaydigan darajada. Har bitta ayol albatta o'zishni xohlagani uchun menga murojaat qiladi. Semirishni xohlaydiganlar ham ko'p, siz faqat ozishga bermasiz, lekin semirishni xohlaydiganlar ham hozir ko'p. Chunki bu noto'g'ri ovqatlanish, bilasizmi, Shoira opa, kimnidir juda ham ozib ketishiga sababchi bo'ladi, kimnidir juda haddan tashqari ozg'inlikka sababchi bo'ladi. Semizlik qo'rqinchli emas.
lekin ozishga harakat qilmaslik qo'rqinchli yoki juda ozg'inlik ham kasallik. O'zi umuman nima deb o'ylaysiz? O'sha munosabatlarga ozg'inlik, semizlik ta'sir qiladimi? Oilaviy munosabatlarga deydi. Ta'sir qiladi. Bunga e'tibor beradigan ayollar, erkaklar juda ko'p. Masalan, semirib ketvorsan deb erkaklar o'ziga aytmasligi mumkin. 50-60% erkak bu narsani bildirmaydi. Mani turmush o'rtog'imga o'xshaganda bo'lsa agar, boringcha yoqasanda deyshadi. Lekin men o'ylayman, ich-ichidan albatta hamma ideal tanali ayolni xohlaydi. Hamma, hamma kiyimiz ikkita bir xil kiyim bo'lishi mumkin-da, lekin bittasini 50 kilogrammli ayol kiygan bo'lsin, bittasini 150 kilogrammli ayol. Lekin biling, qaysi biri chiroyli? Albatta tanadagi komplekslari bor ayol ko'zimizga xunuk ko'rinadi. Ideal tana doim chiroyli. Buni hamma erkaklar menimcha xohlashadi. Ayollar lekin aynan turmush o'rtog'i uchun o'zishi xato. Ular avvalo o'zi uchun, sog'ligi uchun. Semirgan paytda kasalliklar ham bizni kutib turibdi. Davleniya bor, sahrimiz oshishi mumkin, yokida bepushtlikka ham. Boshimdan o'tgan semizlik bepushtlikka ham sababchi bo'ladi. Chunki yog'lar hamma joyda. Biz faqat qorinni his qilamiz, lekin bular yurak, jigar, buyrak atroflarida yig'iladi. Bular ham bor. Mana shu muammolardan xalos bo'lish uchun albatta hamma ayolga dietolog maslahati kerak. Hamma aytadi, dietologlar faqat qishloq ayollarga to'g'ri kelmaydi-da, deyishadi. Masalan, shahar ayollari uchun bizdagi ular beradigan mahsulotlar bizda qayerdan deyishadi. Yo'q, unaqa emas. Hamma sharoitda olsa bo'ladi. Hamma sharoitda kundalik ratsionni to'g'irlab olsa bo'ladi. Bolaligimdan butun umr muvaffaqiyatni cho'qqisini orzu qilganman. Maktabda ham, kollejda ham faoliyat yuritganimda, o'qiganimda kollejning eng oldi qizlaridan bo'lishga harakat qilganman. Dunyo meni emas, men dunyoni ko'rishim kerak degan fikr bo'lgan menda. Bu narsa mana keyingi hayotlarimda ham bo'ladi. Sababi bolalik chog'imdan ayol kishi doimo lider bo'lishga harakat qilish kerak. O'zini ustida ishlash kerak. Bu soha bo'lmasa, bu sohada o'zini his qilish kerak degan fikr bo'lgan. Va u sohamni topguncha turli xil sohalarga qo'l urib ko'rdim. Bolaligimdan har xil. Masalan, 1 yil matematikani yaxshi o'rgansam, 2 yil fizikani zo'r bilardim, 3 yil ona tili. Mana shunday qilib, turli xil sohalarda turli xil kitoblarni o'qishga harakat qilganman. Menimcha bu narsa yillar o'tib o'zini effektini berdi. Inson o'zini topguncha harakat qilishi kerak. Bitta sohada muvaffaqiyatga erishmadingizmi? Balkim sizni bu sohangiz emas. Balkim siz o'zingizni boshqa bitdan sohada sinab ko'rishingiz kerak. Birinchi daromadim 9-chi sinfda bo'lgan. Albatta, tikuvchilikni orqasidan, chunki bizni joylar qishloq joylar, juda ham chekka viloyatdaman, Buxoroni. Birinchi daromadim ko'ylak tikib, o'zim mustaqil 14-15 yoshda birinchi daromadimga ega bo'lganman. Bu daromad kengaygan, ancha-buncha shogirdlar ham chiqarganman. Shu kichkina holimda ham shogird tushib, 1.5 oyda tikuvchilik sirlarini o'rgandim. Va yil o'tib o'zim shogird chiqarishni boshladim. Lekin bilardim, bu sohada nimagadir yuragim jiz etmasdi, nimadir o'xshamasdi. Birinchi daromadim 14 yoshda bo'lgan bo'lsa, keyinchalik 20 yoshimda tikuvchilikni to'xtatdim. Bildim, bu meniki emas. Bu narsani his qildim. Keliligimda boshqa muhitdan umuman 100%li boshqa muhitga tushib qolganman. Hattoki hamma o'zbek-ku, nima farq qiladi deysiz mumkin, lekin muhit ko'p narsani hal qilar ekan, oilaviy muhit. Boshda qiynalganman. Meni tushunmaydigan joyi deb o'ylagan bo'lsam, keyinchalik o'sha baxtni o'zim yaratishni bildim. Hammaga chiroyli munosabat qilsangiz, o'zingizni ishsiz ham tez bitar ekan. Va tashvishlar ham ancha kamayar ekan. Yangi kelin bo'lganlarga tavsiyam, munosabatni chiroyli qilish kerak ekan. O'sha vaziyatda ikkinchi tomonni jahli chiqdimi? Masalan, bu qaynonalar bilan yoki qaynasingillar bilan o'sha vaziyatda jahli chiqdimi? Siz jahlingizni ko'rsatmasligingiz kerak.
bu insan avval o'zini emotsiyasini ko'rsatsin. Va bu emotsiya albatta vaqt o'tib o'zgaradi. Dunyoda yomon inson yo'q, faqatgina yomon xarakter yoki o'sha vaziyatga bo'lgan munosabat yomon bo'lishi mumkin. Kelinligimda shuni his qildim. Atrofdagilarga moslashishimga uzoq 1,5 yil, 2 yil vaqt ketdi. Lekin hozir moslashib, o'sha muhitni odamiman. Hozir yoshligimga eslasam agar fikrlarim juda ham to'g'ri bo'lganini, qiynalgan joyimda esa bu xatolarni endi takrorlamaslikni o'rgandim. Ko'rsatdim, erka, Buxoroga boraman. Uzoq yo'l bo'lsa ham, chunki transportimiz bo'lmagan o'sha paytda bundan 6 yil oldin, juda katta muddat emas. Lekin yo'l uzoq bo'lgani uchun turmush o'rtog'imdan boshqa insonlar doimo negativ fikr bilan qarashgan, mamaga tez-tez boradi. Chunki yangi turmushga chiqqan qiz onasini, otasini, atrofdagilarni sog'inadi. Bu narsada men yo'lda qiynalganman. Lekin tushunadigan odam bilan birgalikda bo'lsangiz, bu qiyinchilikni yengish oson ekan. Tushunadigan odamga katta rahmat aytaman. Eng oxir kunim bundan 1 yil oldin, ko'p emas, ro'na 1 yil oldin bo'lgan. O'tgan yilni aynan shu paytida 2-chi farzandimni 8 oylik dunyoga keltirganman. Keserva yo'li bilan bu vaziyat transport bilan bog'liq, ya'ni avariya holatida juda ham qo'rquvga tushganman o'zim rulda bo'lganim uchun va sraz balansaga tushib qolganman. Farzandim yig'lamay dunyoga kelgan va o'sha paytda dunyodan o'tadi deyishgan. Men bitta narsani bilganmanki, tug'ruqxonadan bo'sh qo'l bilan chiqish ayol kishi uchun juda ham katta qiyinchilik. Shu vaziyatda faqat Alloh deb o'tirganman. 11 kun davomiyligida qizim o'ziga kelgan. Shunda ham yig'lamagan 2 oy davomida, lekin 11 kunda qo'limga tutqazishgan. Mana shu vaziyatda butun hayotimni ko'zimdan oldidan o'tgan ona uchun eng qiyini bu farzandni yo'qotish. Yo'qotish hissini bilmayman, lekin yo'qotgungacha bo'lgan mahalni his qilib ko'rganman. Ko'rsatuvimizning ikkinchi nomi er bermoq, jon bermoq. Oilangizga oid savollar ham beriladi. Bundan qochmaysiz degan umiddaman. Ko'rsatuv boshlan beri erim deyapsiz. Endi hayotimda ikkita muhim erkak vakillari bor. Bular meni otam va turmush o'rtog'im. Bugun turmush o'rtog'i haqida gaplashamiz. Keling birinchi shundan boshlaylik. Tanishganingiz suruvchi bo'lganmi? Buxorodan Qashqadaryoga. Muhabbat. Qayerda uchrashgansizlar? Buxoroda. Ular nima qilibdi Buxoroda? Sohalar bo'yicha, men ham soham bo'yicha ikkalamiz va men tikuvchilik sexi Buxoroda bo'lgan. Ya'ni o'sha tikuvchilik seximda kerakli mahsulotlarni o'qishdan sotib olayotgan paytimda tanishib qolganmiz. Sovchi orqalimi deb ko'pchilik aytadi. Qarindoshlar bo'lishi mumkin-da, shunchalik uzoq joyga bitta qizni yana berishadimi deyishadi. Juda ko'p uringanlar meni olish uchun, lekin hayotimdagi birinchi muhim erkak bu meni adajonim. Faqat adam ko'rganlar. Boshqa hech kim, hatto onam to'yimdan 2 kun oldin men bilan janjallashib, to'yingni to'xtatasan deb urishganlar. Hozir efirda aytmayman, balki o'kishga nima erishdinglar, lekin bu narsa menga ancha qattiq botgan. Men turmush o'rtog'imni hurmat qilishimga sababchi bo'lgan inson bu mening otam. Oilada erkakni so'zi bitta ekanligini men dadam misolida ko'rganman. Nimaga deysiz belgilar kelgan, oningiz belgilar kelmagan? Onam uzoqlikmi, bitta masofami? Masofa ham boshqa orzu havaslar bo'ladi-ku. Masalan, men seni bunaqa joylarda tasavvur qilaman. Endi Qarshi bilan Buxoroni orasi 170-180 km. Bu juda katta masofa-da ular uchun. Transport muammosi bo'lgan o'sha paytda. Biz Toshkentda Yunusoboddan Sergeliga qiz bergimiz kelmaydi. Ha, mana qarang, endi oldinda ko'zimning oldida bo'lasan deyishganda va bilasizmi, men Qarshiga umuman kelmaganimda adajonim bilan oyjonim mashinaga mindirib yo'lini ko'rasan va fikringdan qaytasan deyishganda olib kelib oborishgan. Necha soatlik yo'l bo'lgan? Endi 3 soatda, 3 soat, 2,5 soat mashinam tezroq. Buxoroda Qashqadaryoga. Ha. Endi bitta yo'l bo'lsa ham, hozir ancha oson bo'lib qoldi. Endi 6 yil oldin qiyinroq edi-da. Dadam turmush o'rtog'im bilan suhbat qilganda, bersam ham shunga beraman, bermasam ham shunga beraman deyishgan. Nima yo'q qilgan eringiz adiz? Bu suhbat menga yetishmaydi. Haligacha? Yo'q, yo'q. Turmush o'rtog'imdan so'rasam ham yetishmaganda, dadamdan so'rasam ham erkakcha gapda deyishgan. Turmush o'rtog'im bilan o'zlari
suhbat qurishgandan keyin berishgan. Eng qizig'i mana bitta qizman. Akam bor. Akam o'sha paytda uylanmagan bo'lgan. Onam shundan qizg'anganlar. Birinchi to'yimni shunchalik uzoq joyga qilamizmi? Seni qanday ko'raman? Men uzoq yo'lga bo'lmayman deb men bilan juda ko'p talashganlar. Lekin hech onangiz qanaqadir bir xafa bo'lganlidi endi. Siz ham shu onangizni his qilganmisiz? Uni ona bo'lib his qildim. Ha, shay aytmoqchi edim. Uni ona bo'lib his qildim. Sevgini ko'zi ko'r, bilasiz. Nimaga shu men shunday yigitni topdim? Ha, nimaga meni bermasganlar degan fikr bo'lganda, keyin hozir bildim. Hozir masalan qizim bor. Hozirda qizg'anaman. Buxoroga berib bo'lma. Qarshidan kiyib topamiz. Buxoro tugul uzoq joyni 2 kun 3 kunni ko'rmasam o'sha o'shan narsani bildimki, demak inson farzand omonatdi, baribir Alloh tomonidan bergan. O'sha omonatni asrashga harakat qilar ekan har qanday ona. Shu narsani his qildim ona bo'lganimdan keyin. Eng qizig'i onamga nisbatan emas, farzandimga nisbatan bu narsa ko'proq. Chunki farzandimni dunyoga keltirganimda hattoki onamdan qizg'anganman. Onam haligacha aytadilar, sekinroq qo'ying, nafas olyaptimi, nima muncha ko'p uxlaydi deganman. Endi juda yosh bo'lganman. O'sha narsa. Tasavvur qilib oling, bundoq bo'ling deb. Masalan, 3 ta bola katta qilganman yoki 2 ta bola katta qilganman. Xuddi shu gapni aytishgan. Ha, biz bola katta qilmaganmiz, faqat siz tug'dingizmi deyishganda, hozir endi onamni faqat ona bo'lib his qildim. Lekin o'sha birinchi dadamdan o'sa aslida yoshligimdan dadamni ko'p xafa qilganman, aytganlarini qilmaganman. Tikuvchi bo'lasan, ham albatta birinchi o'zi tikuv mashinkasini ham hali men umuman tikish sohasini bilmasam dadam tug'ilgan kunimga sovg'a qilganlar. Nima buni sovg'a qilasiz? Men telefon xohlaganman deb u kishi bilan janjal qilganman-da. Turmushga chiqqunimgacha men dadamdan xafa bo'lganman. Lekin dadam rozilik bildirgandan keyin İnsan yaş ulg'aygan sari fikir darajasi ham o'sar ekan. Siz 18 yoshda fikrlaganingizni hozir eslasangiz, ha yosh bo'lgan ekanman, ahmoq bo'lgan ekanmanmi deysiz. Shuning uchun yil o'tgansa odam charxlanib borar ekanda. Mani qo'shnim borlar, Samarqandlilar, aslida Samarqandlik. Endi qizlari bor, 10 yoshdir qizlari. Agar masalan padez yoki bu ishda bo'lsa, qo'ygan desam onasini g'ashib kelardi-da. Nima meni bolamga ish buyuryapti deb o'zi qilib ketardi. Mani bizdan Toshkentda o'sa hali qo'shnidan gap eshitguncha qilmadingmi deyiladi-da. Keyin shunaqa desam, keyin yaqinda bir kim bilandir gaplashib qoldim. Samarqandda, siz bilmas ekansiz Samarqandda. Samarqand mayli Buxorodagi qizlarni shunaqa erkalatishadi oilada. Qaysi regionda bunaqa erkalatishmaydi. Faqat ularda qiz bor-u, qizi shunaqa nufusi baland ishdi. Shu tushundi. Men hozir sizdan bilmayman-da. Xuddi shunda turmush o'rtog'imni aynan sovchilar orqali kelganlarda sovchilik bo'lib, birinchi onam aytgan gaplari bu juda yakka. Bu sizlarga ko'nmaydi. Bu 2 kunda qaytib keladi. Shuning uchun kelib o'tirmanglar deb. Endi 1-2 kelganlardan keyin yo'q javobini olsalar ham baribir endi muhabbatda yana borishgan. Hozir qaynona oyijonim mana efirda ko'rayotgan bo'lsalar yig'lab borganlar. Shuni olmasa mana o'g'lim qo'ymayapti deb. O'shanda bu juda erkak-ku deyishgan. Haqiqatan bu rost gap. Buxoro tomonlarda qiz olish sal muammo erkaroq bo'lishadi. Lekin bu keyinchalik insonning o'ziga ham bog'liq deb o'ylayman. Men turmushga chiqqanimda bu erkaliklarimni turmush o'rtog'im bitta romka hisob qo'ydilar. Qaysi joyda erkalanish kerak? Qaysi joyda erkalanmaslik kerak? Hozir ham men qaynonamning erkak kelinaman. Hozir ham bizni o'sha tumanda mana ikkita bolangizni tashab Amir Soliyada aylanib keldinglar xotin. Ha, shunda. Hozir ham inson baxtni o'zi yaratadi degan gapni men hayotimda bildim. Bilasiz, Shoira opa ko'pchilik qaynonasidan mana shikoyat qilishadi yoki turmush o'rtog'idan asosan 90% o'ziga bog'liq. Siz yomon muhitdamisiz, o'sha muhitni yaxshilash o'zingizga bog'liq. Har doim ham emas, bunga qo'shilmaydi, mana qo'shilmayman, ko'pchilik qo'shilmaydi. Men o'zim shuni bildim-da. Siz o'zingiz tajribangizdan, siz yaxshi odamlarga kelin bo'lgansiz, mana ingliz ham ko'p turmizlar. Ha, ha, shunday. Mo'mingina, qobiligina ko'zingizga qarab bir mehr berib turibdilar. Ha, shuni onasi yomon ayol bo'ladimi? Balkim, yo'q, endi mana qaynisingir, qaynoppa masalalari bor-ku, masalan, ovsin, ko'pchilik aytadi, ovsiniz yo'qmi deyshadi. Yo'q, ovsinim bor. Biz masalan, karantinda ancha muddat birga yashadik. Ozib oldinglar, kelinglar. Ha, xo'p, o'kishi tabiiy o'zi chiroyli figuradalar va bilasizmi,
İnsan yaxşı bo'lsa, atrofga beradigan yaxshi nuri insonni o'zgartiradi. Yomon inson yo'q-da bu dunyoda, shariat bilasizmi? Yomon vaziyat bor. O'sha vaziyatga beradigan reaksiya yomon bo'lishi mumkin. Masalan, qaysidir vaziyatda siz beradigan reaksiyangiz muloyimlik. Kimdir o'sha reaksiyani jahl bilan ko'rsatadi. O'shanga to'g'ri munosabatni va vaziyatdan chiqish yo'llari ham bor. Biza hozir ham yoki boshqa paytda ham hayotdagi aktrisalarimiz. Bilasizmi, o'z rolimizni yaxshi o'ynasak, yaxshi aktrisa bo'la olamiz va nufuzli joylarda bo'lamiz-da. Xuddi shunday, hamma ayollarga aytaman, o'zingizning rolingizni yaxshi o'yna olmayapsiz-da, deb aytaman. Topar tutaringiz juda ham yaxshi. Turmush o'rtog'ingizdan pul oldi, berdi, qanaqa bo'ladi? Bizda o'zbeklarda juda ham bilasizmi, uyda o'tirgan ayol ham ertadan pul so'rashga bir cho'chib qo'rqib turadi, iymanadi, yoki pul topgan ayolga umuman so'ramasa, de shu minnat qilmasa, de shu minnatli pulidan ko'ra o'zim pulim ishlatib yedishadi. Sizlarda qanaqa bu vaziyat? Pul bermaydigan erkak yo'q, so'ralmaydigan ayol bor. To'g'rimi? To'g'ri. So'rash yo'lini bilmaydigan, sani puling, mani pulim yo'q. O'rtamizda. Singlim bilan qanaqa so'raysiz pochamdan? Desa en so'rayman deyman de shunaqa. Men 10 marta so'rayman dedim. Men 100 marta so'rayman yo'q desalar deyman. Bor, bor. Omagunimchi, oxir keyin safar xos bermasam bar so'rab izladi deylar. Keyin kelganimda mana o'zingiz bilan telefonlashdi. Boshda yo'q dedilar. Atmay qildinglar, behijolat. Keyin sizga 10 minutdan keyin telefon qilib, mana siyomga boramiz deb aytdim. O'shandan bilsangiz bo'ladi, o'sha vaziyatda xop deish kerak, lekin vaziyat ozgina sovigandan keyin salgina o'zlarini o'sha qo'lga olgandan keyin inson tushuntirib bilsa, tushunadigan erkaklar juda ko'p. 5 minutda eringiz agar o'zi keladigan bo'lsa, unda umuman eringizdan nolimang. Ayollar o'sha vaziyatga, masalan, olovni olov o'chirganini ko'rganmiz sharafa, yo'q. Olovni olovma suv o'chiradi. Salgina tilimizni salgina desa agar o'sha vaziyat chiqib ketadi ancha. Xo'p, tilingizni tiyibmi yo'q, tilingizni aylantirib pul olasizmi, shunday aytaychi? Aylantirib. Aylantirib albatta. Chunki siz yaxshi, bu dunyoda sizdan yaxshi inson yo'q. Sizday turmush o'rtoq hech qachon yo'q. Qachon menga yo'q degansiz, bu safar yo'q desangiz deyman. Bo'ldi, o'sha pozitsiyani ushlash uchun turmush o'rtog'im hamma narsaga rozi bo'ladilar. Lekin ayol kishining o'ziga ham bog'liqdi, bu o'ylayman bu narsa. A, ularning o'zlarining ishlari bormi? Bor, bor. Nima ish? Restoran biznesi bilan shug'ullanadilar. Ne bu? O'ta boshqaruvchi bor, uni tepasida turish shart emas. Yo'q. Lekin xotini tepasida turish kerak. Ozib oldi, chiroyli bo'ldi bu xotin. Endi biznesmen bilan tadbirkorning farqi bor-ku, tadbirkor o'zi ishlaydi, daromad topadi. Biznesmen boshqalarni ishlatib daromad topadi, xuddi shunday. Oldinda lekin sal meni ishimdan qizg'anadilar. Faqat ayollar bilan ishlaysiz. A, yo'q, qanaqa? Uyqu rejimi yo'qdim ko'p. Charchash borasida. Shu osilib yosh telefon o'chirib. Endi 300 mingta odam yozursa, yozursa juda ko'p aytadilar, menga bo'la olmaysa, yordamchilarim ham ulgurmaydigan joylari bo'ladi. O'zlari bilan gaplashing, o'zlari bilan admin bilan emas, o'zi bilan gaplashing. Ovozlarini eshitsang, ovozlari boshqacha, deb menga shunaqa motivatsiya beradi deyishadi. Shundan qizg'anadilar va aytadilar, mamaga ayoli shu yarim kechasi bo'lsa ham telefon qilishadi deydilar-da. Shuning uchun turmush o'rtog'im ishimdan ozgina qizg'anadilar. Bu ishingni deb o'zing sog'ligingni yo'qotib qo'ymagin deyishadi. Turmush o'rtog'iga ko'rsatuvimizda 5 ta narsa uchun rahmat aytish kerak. Nimalarga rahmat aytaman? Mani topganlari uchun. Va qarshiga kelin qilib olib kelganlari uchun. Balkim Buxoroda bo'lib qolganimda umuman boshqa soha, umuman boshqa dunyo bo'lardi men uchun. Uchinchisi shunday ota-onaning farzandi bo'lganlari uchun. Butun umr endi inson o'zini ota-onasi tanimaydi, lekin Alloh taologa rahmatlar aytaman shunday oilaga kelin bo'lganim uchun. Har doim o'zlarini himoyalariga olib yurganlari uchun rahmat aytaman, borliklariga shukr deb aytaman. Siz umuman boshqa sharoitdan, umuman boshqa bir urf-odatli muhitdan boshqasiga tushgansiz-da. Unda qiyinchiliklar bo'lganmi? Masalan, o'sha aytganingizdek, qaynopa, qaynisingil, qayna aka bilan munosabatlar bo'lgan. Hech qaysi oilada muammosiz kun yoki muammosiz nima vaziyat bo'lmaydi deb hech kim ayta olmaydi. Masalan, menda ham hozir ham bo'ladi. Boya aytganimdek, baxtni o'zimiz yaratganda bu muammolardan o'zimiz chiqishimiz agar qo'limizda bo'lsa, vaziyatni to'g'irlash o'zimizning qo'limizda. Qaynisinglim ham, qaynopam ham borlar. Va bilasizmi, ular ma'mu kelganda bittalar turmushga chiqqan, bittalari ishlaydigan oilada edilar. Shunaqa
mana yoqtirib qolishgan. Balki men bu maqtanishda bo'ylar ko'pchilik, lekin sen yaxshi, butun olam yaxshi degan prinsip mana oldimda bo'lganda, shunaqa yaxshiligidan men o'zim ishga borsam, men shu yerda fitness klubda ishlayman de. Kichkina qaynisinglam o'zimni xonalarimgacha chiroyli qilib tozalab, ovqatli qilib turardi de. Unga masalan baribir kelin u xohlasa qiladi. Mana Moskva shahriga o'qishga, davolanishga bordim dedim-ku. Kichkina bolamni kimga tashlab ketdim deb o'ylaysiz? 7 oylik, 8 oylik bola. Kichkina qaynisinglimga tashlab ketganman. Shunaqa yaxshi parvarishlab o'zimga topshirganlar va o'sha yaxshiligidan men o'zimni akamga kelin qilganman. Bizda almashish bo'lgan. Onangiz nima dedilar ki? Boshida qarshilik qilishgan. Yana bu xuddi o'sha vaziyat, xuddi o'sha taqdir. Qaynonam ham qarshilik ham qanaqa yo'li. Yana o'sha xuddi o'sha vaziyat, faqat ular qiz so'rashyapti. Mani dadam sovchilikka kelganlar. Xo'p, qiz so'rashyapti. Onangiz rozilami? Yo'q, boshda yo'q degan. Bu yerda qaynonangizlarchi, u yoqqa berish. Ham boshda yo'q deganlar. Yo'li uzoq, qanday borib keladi? Men qanday bordim, o'shanday borib keladi deganman. Lekin alhamdulillah qilaman. Hozir mana qaynisam endi hozir kennay bo'lganlar menga. Juda ham baxtlilar va eng qizig'ini aytib o'tay, bu endi bildim, eringiz nima esiz, ko'lingizga munchalik qarashlarini. Boshida singlisidan qo'lda ekan. Yo'q, boshida shunaqa bo'lgan. Boshidan masalan o'qishimga ham yoki boshqa shaharga damonishlarga bo'lan borishda ham farzandimni ishonib topshirayotgan mahalimda ham bizda oilaviy muhit shunaqa bo'lganda inson o'zini erkin his qilish kerak. Siz hozir ovqat yegiz keladimi? Yesangiz bo'ladi. Ovqat yegiz kelmayaptimi? Sizda majburlash xususiyati yo'q bu oilada. Ko'pchilik masalan atrofdagilarimiz aytishadi, bu oilaning qizlari ham kelinlari ham erka deyishadi. Yo'q. Sizlarga shunaqa ta'rif berishadi? Ha. Bu aslida erkinlik, bir-birini hurmat. Bu kiyinishda emas, yoki bu bo'yanishda emas, bu o'zaro munosabatlarda. Hurmat birinchi o'rinda. Shu hurmat bo'lgani uchun men bu oilaning qizini boshqalarga bergim kelmadi. Zo'r ish qilibsiz. Ha, aynan akam munosabatlarda sevgi emas, sovchi orqalikni tanlab qoldilar va men bir marta uylanaman, menga yaxshiroq qiz albatta topib berishing xohlayman, chunki sen xuddi o'zingday bo'lsin deb aytganlar. Birdaniga shu fikr kelgan. Qattan bir-biri bilan agar munosabatlari bo'lganda, xo'p, keyin yoshlar bir-birini yoqtirganmi? Ha, birinchi munosabatda o'zida. Oldin yo'l uzoq bo'lgani uchun bir-birini dasi yaxshi ham tanishmagan, bordi keldi unchalik ko'p bo'lmaganda, masalan, oyda 2 marta borsak, men faqat onamnikiga o'zim turmush o'rtog'im bilan borganman. Qaynisinglar bormaganlar. Shu sababli hozir endi u kishi kelsalar onalarini ko'radilar, men borsam onalarimni ko'raman. Xuddi shunday bo'lgan. Joyga joy almashasizlar. Xuddi shunday. Menimcha 15 kunlik ham deb o'tirishmasa kerak. Tezroq 3 kunda borib kelay, men ham qizim 3 kunda yuborasiz. Shunda telefon qilaman, kelishadi. Yo, shunda telefon qilsalar biz boramiz. Qaynonam ham tayyorlar. Mashinaga minib o'tiradilar. Hansam agar qizim ko'ramiz deydilar-da. Bu munosabat yaxshi ekan. O'zbeklarda ko'pcha aytadi, bundan keyin ayniydi, ya, qo'shqudi, ha. Deyishadi-da, ayniydi deyishadi. Yoki ozgina sizni qiynashsa, siz ham u tomonni qiynaysiz-ku deyishadi. Yo'q, bu munosabatlarni mustahkamlaydi. Xatolarim ota-onamga balog'atlik davrimda juda ham erka bo'lganim uchun ko'p talablar qo'yganim, hozir eslasam katta xato va agar iloji bo'lganda ota-onamdan kechirim so'rardim. Bu agar endi bu narsani men ona bo'lib his qildim. Farzand ko'p narsani ota-onasidan talab qilib qo'yar ekan, ba'zan bu mablag' tomonlama o'sha narsani yaratib bera olmasligini his qildim. Ba'zan bu o'zimizni oilaviy muhitga to'g'ri kelmasligi uchun yaratib bera olmas. Shuning uchun men otajonimni ko'p xafa qilganman, onamni emas, otajonimni yoshligimda. Shu sababli bu narsadan doimo pushaymon bo'laman. Yolg'izlik bu his men uchun qo'rqinchli. Yolg'iz qolishdan juda qo'rqaman. Atrofimda doimo hech bo'lmaganda farzandlarim yoki turmush o'rtog'im yoki ota-onam bo'lishini juda xohlayman. Yolg'iz qolsam qo'rqmaga tushaman desam ham bo'ladi. Kimdirlar yolg'izlikdan maza qiladi, yoqadi, lekin menga bu his begona, qo'rqaman. Sirlarimni ota-onamga ham ayta olmaydigan sirlar bo'lar ekan insonda, bu hammada bor, ichimda saqlayman. Hech kimga ayta olmayman, hech kimga. Faqat o'zim bilan o'zim bo'lganda, o'zimga qarab suhbat qurishim mumkin,
Lekin juda katta sirlarim bor. Buni ota-onamga ham, turmush o'rtog'imga ham aytmaganman. Komplekslarim yoshligimdan qora qiz bo'lganim. Chunki hamma shu narsani aytardi. Odamlar juda oppoqlar. Lekin oyim qora mag'zidan kelgan qiz bo'lganlar uchun men oyimga ko'proq tortganman. Shu sababli yoshligimdan dugonalarim "Sen qora voysan-da" deb meni qandaydir kamchiliklarimni yuzimga aytishardi va boshqa oq sariqdan kelgan dugonalarim bilan suhbat qursam, yuzimizni suvga, sutga yuvamiz-da deb aytishardi. Va bilasizmi, bu kamchilikni yo'qotish uchun yoshligimdan yuzimni suvga emas, sutga yuvishga harakat qilganman. Litrlab sut to'plaganman. Va bu sutlar daraja achib ketgan. Men o'ylaganman, sutga yuvsa agar o'sha kompleksni yo'qotish uchun yuzimni suvga emas, sutga yuvganman. Buni yil o'tib bildimki, bizni komplekslarimiz bizni kamchiliklarimiz ko'ngil to'lishi yoki ko'ngil to'lmasligi insonni o'ziga bog'liq ekan. Har bitta ayol yoki har bitta qiz o'sha kamchilik bilan chiroylidir. Balki men o'sha qora mag'zligim bilan chiroyli bo'lganman. Balki men o'sha yoshligimdan do'mboq bo'lgan bo'lsam, o'sha bilan chiroyli bo'lgandirman. O'sha paytdagi samatsenka o'zimga nisbatan ishonchim past bo'lgani uchun atrofdagilarim shu ishonchni bera olmagani uchun balkim bu kompleksdan qutulishim qiyin bo'lgan. Hozir umuman boshqa. Hozir men komplekslarim bilan chiroyliman. Men hozir qora mag'zligim bilan chiroyliman. Umuman to'g'ri ovqatlanishni oilangizda ham qo'llaysizmi? Farzandlaringizga masalan? Qo'llayman. Qo'llayman. Ayniqsa katta farzandimda hozir baribir bog'cha rejimiga tushirib olganim, shu bog'cha palariga ham o'z talablarimni qo'ya olaman. Chunki yarim tayyor mayonez, ketchup, ular ham bu narsalarni ratsionga kiritishgan shirin choylar bor, hamma bog'chada bormi? Bor, ketchup bor. Ha, hot doglar qilib berishadi. Bor, aynan men beradigan bog'chada bor ekan. Bizanikida yo'q lekin. Endi har kim, masalan, ratsionni har xilku, oxir o'sha bog'chaga xususiy dietologam bo'lib qoldi. Mashtandir o'sha bor sizlarni bog'chada. Bor, bor. O'sha bu ratsionni men aynan ovqat bilan birgalikda shirin choylar berishni o'zi katta xatoda, yoki kompotlarni berish, uni alohida beradigan vaqti bor. Shu talablarimni qo'ya oldim. Va bilasizmi, men bolam bog'chaga bergandan keyin ancha strogi bo'lib qoldi va bilishdi, chunki bilim bo'lmasa ko'p narsa foydasiz-da. Ayollar bilishadi, farzandga ham o'zi masalan o'z ishtamas yoki sog'lom bo'lishda ovqat bilan birgalikda suyuqlik ichish mumkin emas. Buni hozir farzandimga qat'iy tayinlasam, hozir o'zi otasiga yoki bobosiga aytadi. Ovqatdan keyin iching, sal turib iching. Ovqat bilan birgalikda emas, ozgina aylanib kelib keyin ichaman deydi-da. Bu inson, masalan, bitta ayol to'g'ri ovqatlanishni bilsa, butun oilasiga harakat qiladi o'rgatishga. Men shakar choy ichmayman, hech qaysi bolam shakar choy ichmaydi. Xuddi shunday. Mana genga bog'liq deysan, masalan, turmush o'rtog'im ichadi. Farzandlar siz bermaysiz-da, shu uchun. Genga nima uchun bog'lashadi? Mana oilam, onam o'zi azaliy semiz yo ammalarim o'sha muhit shu narsani bergan. Masalan, men semiz bo'lsam, oshqozon razmerim shuncha. Masalan, shuncha deylik. Farzandim minchikini ovqatga to'ymay qoladi, deb mani ko'zim bilan. Va ko'proq ye, non bilan ye, to'ymay qolasan degan menda qarash bo'ladi. Va bilibsizki, farzandim ham sekin-sekin oshqozon o'sadi-ku. Oshqozoni kattalashadi. Va men ovqat suzayotganda ham farzandim muncha ovqatga to'ymaydi, ko'proq berishim kerak deb menda fikr bor. Va bu genga bog'liq. Masalan, agar men to'g'ri ovqatlanishni bilsam, bilamanki, farzandim o'zi xohlagancha ovqat yeyishi mumkin. Bilamanki, ovqat bilan birgalikda suyuqlik bermaslik kerak. Hamma narsa o'rni bor. Buni farzandingizga o'rgatsangiz, ertaga farzandingiz ham farzandiga o'rgatadi. Ana shu narsa ayollar, bitta ayoling bilimdon bo'lsa, agar butun avloding bilimdon degani mana shu jihatdan bor. O'z umuman nimaga nafis qomat? Nafis qomat bu men variantlar ichida eng yuragim jizitgan nom. Chunki bu variant juda ko'p edi. Oldan boshqa oddiygina nom edi. Brend darajasiga ko'tarish uchun turli xil nomlarni ro'yxat qilib oldim-da. Shu nomni turmush o'rtog'imga ko'rsatsam, agar Shohan nomni nimasi bilan jalb qiladi deb aytganlarda, yo'q, shuni bermasam bo'lmaydi. Aynan davlat ro'yxatidan o'tkazayotgan paytimda ham guruhimni fitness klubimni ham shu nom bilan yuritmoqchi bo'lganimda ham hamma hayron qolgan.
Çünkü nafis qolgan nimani beradi? Nafislikni beradi. Har bitta ayol baxtli, chiroyli, go'zal bo'lishga haqli, nafis bo'lishga haqli. Mana shuni beradi. Shuning uchun qomat brendimizni logotip ham xuddi shunday yaratilgan. Nafis qomatlar yuraklarni zab eta oladi. Men o'zimdan ham bilaman, 35 yoshdan keyin semirish juda ham kuchli. Buning sababi nimada? Metabolizmda. Hazm jarayonida. Xuddi mana mashinani 1 yil haydasangiz qanday, 10 yil haydasangiz o'sha kamchiliklari chiqaveradi. Xuddi shunday organizmda ham o'zgarishlar bo'ladi. Bu organizmni bu o'zgarishlarni o'zingizni ko'rishingizga ta'sir qilmasligi uchun vaqtida unga kerakli bo'lgan narsalarni to'g'ri rejimda berishingiz kerak. Bu bir texnika tanamiz. Xuddi bu texnikaga yog'ni qanday berasiz? Endi beriladi-ku mashina misolda aytaman. Tana ham shunday parvarishga muhtoj. Biz yillar davomida yuvilmagan yoki idishga ovqat yeyolmaymiz. Bir marta ovqatlansa yuvamiz. Organizm ham har doim noto'g'ri ovqatlanish bilan 100% sog'lom yura olmaydi. 20 yoshda, 25 yoshda, 30 yoshda bu o'zi asoratini ko'rsatadi yoshga qarab. Ifloslanish bosqichlari bor. Endi kuzatuvchilarga bilim berish uchun bu bosqichning birinchisi sekin-sekin metabolizmning o'zgarishi, bosh og'riqlari, davleniyaning ko'tarilishi. Birinchidan 7-chi bosqichning oxirgisi bu onkologiya. Ya'ni ifloslanish darajasi oshsa, noto'g'ri ovqatlanishni to'xtatmasangiz, faqatgina semizlik yoki ozg'inlik emas, organizm sizdan o'ch olishi mumkin onkologiya orqali. Bu fanda isbotlangan. O'z-o'zidan ketib chiqmaydi-da. Har bitta narsaga bizning ovqatlanish ratsionimiz albatta aloqasi bor. Qaniydi hamma shifokorlar o'sha dietologga tavsiya qilsa deb. Siz o'zingizchi dietolog sifatida boshqa shifokorlarni tavsiya qilasizmi? Tavsiya etaman. Kelishadi. Yuzimda juda ham ko'p muammolar bor. To'g'ri ovqatlanish bilan bu narsada xalos bo'lsa bo'ladimi deyim. Deyishadi. Avvalo aytaman, to'g'ri ovqatlanish faqat yuz uchun emas. Sog'lik tana uchun kerak. Lekin yuz bizani ichki hamma muammolarimizdan ochiq beradi. Ha, beradigan effekt. Ular 100% natija kutishadi. Masalan, siz aniq garantiya berasizmi? Siz masalan, yuzimni dog'ini ketishiga yoki yuzimdagi muammolar ketishiga. Bu narsaga hech kim 100% bera olmaydi-ku. Shuning uchun aytaman. Bularni har xil sabab bor. Kosmetologik muammo bo'lishi mumkin, dermatologik muammo yoki hazm jarayoni bilan. Birinchi hazm bilan siz aytgandek, ichaklarimizda, oshqozonlarimizda qanday muammo bo'lsa, yuzimizga aks etadi. Lekin to'g'ri ovqatlanish bilan o'zi kutmagan natija bo'lsa, albatta yo dermatologga birinchi o'rinda, keyin kosmetologga murojaat qilish kerak. Yoki farzandsiz bo'lganman, siz bilan ishlasam, olsam farzandli bo'la olamanmi deyshadi. Avvalo bu narsaga hech qaysi shifokor menimcha 100% garantiya bera olmasa kerak. Men aytaman, hammasi Allohdan, sababchi bo'lishim ham mumkin. Chunki menda hozirgi kutilgan homiladorliklar 200 dan oshdi. O'zim spiskam bor. O'zgan ayollarni ro'yx mana nechta soni bilan ishlaganim va kutilgan homiladorliklar juda ham ko'p. Bu narsaga garantiya berish hech kimning qo'lidan kelmaydi. Agar o'zingiz ginekolog tomonidan buyurilsa, dietologlar ishlab yaxshi natijaga ikkita mutaxassis birga ishlab erishsa bo'ladi. Lekin faqat dietologni o'zi bilan ishlab homiladorlikni kutish xato. Mana shunday har birta soha mana soham bilan uzviy bog'liq. Kosmetolog bo'ladim, xoh dermatolog bo'ladim, har qanday soha ovqatlanish ratsioni bilan bog'liq. Har qanday shifokor albatta to'g'ri ovqatlaning, parhez qiling deb aytadi. Faqat aniq mutaxassisga yo'naltirish hamma shifokorlarning qo'lidan kelmaydi. Siz bunga murojaat qilish uchun, men bilaman, bu ko'rsatuvdagi ko'plarga murojaat qilgisi keladi, meni bezovta qilishadi. Birinchi etapini tushuntiring. Qanaqa murojaat qilish kerak sizga va keyingi etaplar qanaqa bo'ladi? Sababan Qashqadaryodansiz masalan. Menga murojaat qilish uchun Telegram messenjeri hammada bo'lsa kerak, yoki Telegram yoki Instagramdan bo'lsa ham bo'ladi. Asosan ish faoliyatim Telegram orqali. Agar Qarshi shahridagilar bo'lsa, o'zim bilan bemalol bog'lansa bo'ladi. Telegramdan albatta bizni Nafis qomat deb izlasalar, birinchida turibdi o'zim. Men ssilkasini qoldiraman YouTube kanalda, opisaniya degan joyda shunda ochsangiz, o'sha yerda turadi. Meni bezovt qilmasligingiz uchun bu. To'g'ri. Chunki men kommentariyingizni o'qib chiqdim, dietologga savol yo'llang deb. Ko'pchilik aytibdi, vaznimni qanday ushlab yursam bo'ladi? Necha mahal ovqatlanish kerak? Savollar ko'p, chunki baribir hammaning individualdi, hammaning organizmida. Yetmaydi.
Vaqt yetmaydi. Undan ko'ra o'zingizga masalan murojaat qilishgani yaxshi deb o'ylayman. Qanaqa qilib semirsam bo'ladi? Masalan bitta savol. Dieta siz ossa bo'ladimi? Bo'ladi. Ha, bo'ladi. Ha, o'zi dieta tushunchasi bu ochlik tushunchasi emas-da. Shoir opa dietaga o'tirdi degani bu och qoldi degan deb tasavvur qilishadi. Dieta so'zining o'z tarjimasi hayot tarzini o'zgartirish. Bizda o'zi so'zga qarab o'zi fikr keladi. Dieta bu ochlik. Yo'q. Dieta qilmasdan olsa bo'ladimi demasdan, och qolmasdan olsa bo'ladimi desa yaxshiroq. Kuniga bir marta ovqatlanib semirsa bo'ladi, bilasizmi? Lekin kuniga 3-5 mahal ovqatlanib, to'yib yaxshi ovqatlarni yeb olsa bo'ladi. Lekin shuni o'rgatasiz. Ha. Unaqa kunning bir qismida faqat o'sha mahsulotni yeb yurib, och qolib, o'zini qiynab dieta qilish faqat vaqtincha effekt beradi. Kollagen haqida so'rashibdi. Kollagen foydalimi, ozdiradimi, rostdan qancha muddat ichish kerak, ozgani qanaqa vitaminlar ichish kerak. Mana vitaminlar so'rabdi. Buni biz yuqorida to'xtalib o'tdik. Umuman tavsiya qilmaydi. Dietologlar o'zi tavsiya qilish kerak emas. Yo'q, yo'q, yo'q. Bu reklamna pauza. Ha, shunday. O'zi aslida bu ozishga qaysidir mahsulotni ichish shart emas, lekin yoshga bog'liq. Masalan, 30 yoshdan keyin kalsiy tabletkasini qabul qilish organizmga foyda beradi, chunki organizmda kerakli vitaminlar yetishmasa o'sha o'rnini to'ldiradi. Lekin ozish jarayonida qaysidir vitaminni qabul qilish shart emas. Bu mana efir kuzatuvchilarimga aytay, bu qaysidir urug'lar hozir bilasizmi? Imbir, masalan, bor, endi karitsa, har xil urug'larga, ildizlarga murojaatlar juda ko'p. Bunaqa marafonlar tashkil qilinmoqda, turli xil urug'lar bilan yoki mana razgruzka deydi, endi o'zimiz tilda dietologlar tilida faqat bitta mahsulotni kundalik faqat kefirni yoki bodringni yeb yurish, mana shular bilan ozdirayotgan ishtirnoq ichidagi deb aytdi. O'shalar juda ko'p inson sog'ligi bilan o'ynashyapti. Bu narsa insonni yuziga ta'sir qiladi. Chunki siz bitta joyda ishlasangiz, oylik olasiz, to'g'rimi? Bizning organizmimiz ham kundalikda ishlasa, biz uni kerakli energiyasini bera olishimiz kerak. Bu energiyani olmagan organizm stressga uchraydi, ozish jarayonidan albatta qiynaladi va to'xtab qolasiz. Kun davomida yemadingizmi, kechga borib baribir yeysiz-da, borimcha yoqarman deysiz. Aslida bu xato. Jigarimni yog'ini eritish uchun tabiiy usullar nimalar qilish kerak? Oh, to'g'ri ovqatlanish kerak. Hamma sohada boya aytdim, biz semirganda yurak, jigar, buyrak, hattoki ayollarda endi o'sha zonalar ham yog'lar oladi. Bu sohada to'g'ri ovqatlanish qilinsa, hamma joydan birday o'zi yog' sarflanadi. Ozishda ham ikki xil ozish turi bor. Yog' hisobiga, mushak hisobi, mushak hisobiga. Sportchilar bilsangiz, mushak hisobiga ko'proq, chunki ularga albatta mushaklar bo'rttirilgan o'sha treslar kerak. Lekin ayol kishiga nafislik kerak. Biz ozayotganda yog' hisobiga ozishni o'rganishimiz kerak. Mana siz 30 kilo deyarlimi? 50 kilo deyar. 30 kilogram. 40 50 deylik, 50 kilo ozgansiz-da, yuzingiz yaxshi saqlangan. Tanam ham xuddi shunday. Yo, taningiz ham, mayli, lekin 150 kilo vazn tashlash u kichkina emas, 5 kilo da ozib bo'lib qoladi. Sizda juda ham chiroyli ozgansiz. Muddatga bog'liq. Bilasizmi? Demak, tez ozish orzu qilish kerak emas. Juda katta xato. Kelishadi, bir oyda 20 kilo ozsam bo'ladimi deyishadi. Voy, masal beraman, bir oy oldin necha kilogram bo'lgansiz? Siz 60 kilogram emas edingiz-ku bir oy oldin. To'g'ri, men bu vaznni 1 yilda yoki 2 yilda yig'dim deyishadi. Xo'p, sarflash uchun masalan 1 yillar emas, oylar kerak. Bir martada ozsangiz, oshqozon operatsiyasi bo'lgan men bilan ishlayotgan ayollar albatta teri osilishlari bo'ladi va ular qo'shimchasiga oqsillar qabul qilishadi. Yuz osilish yoki teri osilishlari ana unda tez ozayotgan ayollarda bo'ladi. Sog'lom bo'lsa, terida hech qanaqa osilish bo'lmaydi. Qayta semirish ehtimoli shunchalik kam bo'ladi. Qancha tez ozsangiz, shuncha qayta semirasiz. Shu sababli murojaat qiladigan ayollarga yoki ozishni xohlaydigan ayollarga aytardim, tez ozishni xohlamang. Real bo'lgan maqsad qo'yish kerak. Bir yilda masalan, yangi yilgacha buncha kilogramni ozaman yoki kelasi yil tug'ilgan kunimgacha shuncha kilogramda bo'laman deb real maqsad qo'ysa,
O'sha maqsad tomon harakat qilish kerak. Bir oyda 20 kilo ozaman deb o'zini stressga tushirib, o'zi kutgan natija bo'lmaganda keyin nima qiladi? O'zi uchun, men uchun emas ekanda deb aytadi. Hafsalasi bir bo'ladi. Xuddi shunday. Dilafroz juda ham savollarimiz ko'p. 230 ta savol bor. Bu degani bu shuncha savol o'qolmaymiz degani. Vaqt yetmaydi. Lekin ko'plarning savoli bir xil baribir. Qanday ossa bo'ladi? Nechchi mahal ovqatlansa bo'ladi? Har bitta organizmga hozir dietologlar masalan 5 mahalli ovqatlanish yoki 2 mahalli ovqatlanish har xil dieta turlarini aralashtirib tashlashdi. Ayollar ikkilanib qolishadi. Nechchi mahal ovqatlansa bo'ladi de, har bir organizmni o'zini ishlash funksiyasi bor, ish rejimi bor har bir ayolni o'shanga bog'liq dietolog o'zi tuzib beradi. Xoh u 2 mahal ovqatlanadi, xoh u 5 mahal ovqatlanadi. Xullas, xo'p desangiz, men sizga Telegramingizni, telefon raqamlaringizni qoldiraman, Instagramlaringizni bemalol o'zlariga bog'lanib, shu savollarga javob olsanglar bo'ladi. Dilafroz, tashrif uchun rahmat. Rahmat, katta-katta sizga ham chaqirganingiz uchun juda xursand bo'ldim. Xudo xolisa, manfaatli, chiroyli suhbat bo'ldi degan umiddaman. Albatta. Men 5 kilo ozdirishingiz kerak. Va'da beraman. Uzoq 2 oyda ozasiz. Uzoq, ha? Atak 1 oy. Ha, o'rtacha 1 oyda bu vazndan xalos bo'lish mumkin. Xudo xolisa. Rahmat. Azizlar, like bosishni, qo'ng'iroqcha bosishni va izoh qoldirishni unutmang. Kelasi dasturda ko'rishguncha omon bo'ling.